Ustoz, xo'jayinim mehmondorchiliklarga borishimga ruxsat bermaydilar. Vaholanki mehmondorchiliklarimiz va to'ylarimiz hammasi shariatga muvofiq bo'ladi. Men ham ularning chaqirmasliklariga ancha ko'nikib qolganman. Lekin oilamdagilar bu senga zulm bo'ladi. Har bir kishi haqqini talab qilishi kerak. Sen o'z haqqingni so'rashing kerak deyishadi. Bu borada xo'jayinim bilan ko'p tortishib qolamiz. Xo'jayinimning ishi rostdan ham zulmga kiradimi? Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulullah ve ba'd. Şimdi, eğer batamam manqib qo'yish haqiqatda bir insonni erkidan manqilish bo'ladi. Qarindoshlar yig'ilgan joyga, mesela shariatga muvofiq joylarga ham qo'ymaslik. Bu derecede yani qattiq turib olish kerak emas. Biz uchun Rasulullah sallallohu alayhi vasallamda chiroyli namuna bor. Rasulullohni ayollari bilan bo'lgan muomalalari mana sunan kitoblarida aytiladi. Osha erkak kishi xotini bilan yaxshi yashashi degan Buxoriy rahimahulloh bob ajratganlar. O'shanda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oysha onamiz bilan hazillarini, u kishi bilan o'yin qilganlarini haqida keladi. Ya'ni inson hayotda yashaganda xotini bo'g'ilib yashaydigan bo'lib yashash ma'ruf bilan yashash deyilmaydi. Ba'zilar tarbiyasini mahkam olyapman deydi-da, qancha siqadi, men hozir savol chiqib turibdi masalan. Bu narsalar ya'ni bittadan keyin bitta narsa kep chiqaveradi. Baribir insonda g'ariza bor. O'sha g'arizalarni boqib, ya'ni erkin hur bo'lib yashaydigan odam bo'ldi, sen uydan chiqmaysan, hech yerga bormaysan deyishi uni erkinligidan manqib qo'yish bo'ladi. Bu yana silay rahimda o'zicha ham bo'lib qoladi. Masalan, silay rahimni bog'lab o'sha qarindoshlar yig'ilgan joyga borib, silay rahim qilib, ular bilan o'yin kulgi qilib bir ko'ngil yozilib kelishi yaxshi narsa bu. Ya'ni mana shu narsalarga ba'zi erkaklar borki, meni rashkim yomon, men qo'ymayman deb xotinini hech yerga qo'ymaydi. Endi to'g'ri, xotin har kuni ko'chada yuraversa, hali yoqda, hali buyoqda, uni man qilish boshqa narsa. Lekin batamom man qilib qo'yish, batamom qo'ymay qo'yish bu narsa ya'ni yaxshilikka bormaydi. Mana hozir savol chiqib turibdi o'zi. Erim to'g'ri qilyaptimi, yo'qmi deb. Ertaga yana boshqa narsa bo'ladi. Mana shuning oqibatida keyin ko'ngilsizlik, boshqa narsalar bo'lib ketishi mumkin. Xullas, ya'ni hozir xulosa shu, savol zulm qilyaptimi erim menga deb. Agar umuman manqib qo'ygan bo'lsa, hech ham qo'ymay qo'ygan bo'lsa zulm bo'ladi albatta. Qarindoshlari bilan nima qilishki, hech ham qo'ymasa, ruxsat bermasa. Chunki bu sizlar rahimda uzuchga olib kelib qolayotgan narsa. Ya'ni agar ba'zida ruxsat berib turgan bo'lsa, demak zulm qilmayotgan bo'ladi-yu, fazl qilmayotgan bo'ladi. Allohu a'lam.